Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida Kamina Hayotbek Joriyev. Ayni daqiqalarda Xalqlar do'stligi san'at saroyidamiz. Boisi o'tgan dasturlarimizda estradamizning yorqin yulduzi, ko'plab muxlislarga ega bo'lgan xonanda Botir Qodirovning konsertigacha bo'lgan jarayondan xabar bergan edik. Bugun esa to'g'ridan-to'g'ri dasturimiz orqali siz aynan mana shu konsert dasturidan qiziqarli video parchalarini qolaversa, ajoyib suhbatlarga guvoh bo'lishingiz mumkin. Qadamingizga hasanatlar bo'lsin. Xush kelibsiz, aziz mehmonlar. Bugun men uchun juda ham muhim kun bo'lyapti desam xato bo'lmaydi, chunki bu bizning ijodimizdagi 20 yillik sana. Ozmi ko'pmi, qo'ldan kelgancha siz azizlar bilan birgalikda mehnat qilib, siz azizlarni yaxshi kunlarda birga hamroh bo'lishga harakat qildik. Botir Qodirovning ijodini juda hurmat qilaman. U yigitni ijobiy tomonlarini aytadigan bo'lsam, juda ham mard yigit. Mardligini hurmat qilaman. Keyin men uni ijodini necha yillardan beri muxlisiman. Chiroyli qo'shiqlar aytadi, dilga yetib boradigan qo'shiqlar aytadi. Mazmuni chuqur, juda chiroyli qo'shiqlar aytadi. Sening bo'lsa aytgin axir. Ketaylik bu osmonlarga. Odami yo'q, mozori yo'q. Bozori yo'q tomonlarga. Ey yigit, seni nima qilay? Nima qilsam og'rimaysan? Ey yigit, seni nima qilay? Men ham shunday Botir Qodirovni men shunchalik yaxshi ko'raman. Ana shu yaxshi ko'rganimdan kasal bo'lsam, oyog'im og'risa ham, o'sha Botir Qodirovning muxlisiman. Botir Qodirovni konsertiga keldim dugonalarim bilan. O'sha oyoqlar kasal bo'lishiga qaramasdan keldingiz. Yengillashib ketasiz-a? Men ham shu dugonalarim qatori keldim. Botir Qodirovni ashulalarini yoqtiramiz, sevib tinglaymiz. Samarqanddan 12 ta dugona keldik. Nasib bo'lsa yaxshi dam olib ketamiz degan umiddaman. Bu 12 ta dugonaga 2 ta gul kamlik qilmaydimi? O'zim yana bor yerda. Ha, bor, bor aka, mana olqonlar aka. Avvalambor assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kayfiyat yaxshimi? Rahmat. Qalay konsert oldi? Mana 5 kundirki konsert dasturini beryapsiz, jonli ijroda. Qiyinchiliklar bo'lmayaptimi? Konsert o'tgandan keyin sarhisob qilasiz-ku baribir. Ya albatta, endi qiyinchiliksiz bo'lmaydi-yu hech qaysi bir ish. Endi orada dam olyapmiz. O'ziga yarasha jonli ijro, jonli qo'shiq kuylash, 6 kun patriot jonli kuylash oson bo'lmaydi baribir. Bu organizm bu charchaydi, toliqadi baribir. Siz kutgan natija bo'lyaptimi yo'qmi o'zi umuman? Endi to'g'risini aytsam, men kutgan natija bo'lyapti desam to'g'ri bo'ladi, chunki birinchidan 4 yil konsert qo'yganim yo'q, muxlislar sog'ingan edi, men ham muxlislarim sog'ingan edim.
jonli qo'shiq kuylash bu zavq, bu muxlislar boshqacha maza qilyapti, albatta. Ukan natijam bo'lyapti desam to'g'ri bo'ladi. Adashmasam eslasangiz, repetitsiya jarayoniga ham kelgandik. U yerda aytgandingiz, qaysidir savollar berganda, chet davlatlardan instrumentlarni olib kelib foydalanyapmiz, texnikalarni. Mana quloqchinlarni ham olib olibsiz, mikrofon olib keldik deb aytdingiz. U konsert dasturida qanday asqotyapti sizga? Bilasizmi, bu narsa juda ham katta foyda beryapti desam, mubolag bo'lmaydi, to'g'ri bo'ladi. Chunki men shaxsan o'zim birinchi marta bunaqa yondashishim umuman olganda konsertga. Shu paytgacha endi aralash konsertlar qo'yganmiz. Bu safar 100% jonli bo'lgani uchun biza maksimalni to'g'ri yondashishga, professionalni yondashishga harakat qildik. Albatta bu o'zining samarasini beryapti. Yilgi konsert dasturida duetlar nima bo'lyapti? Kimlar bilan duet qilyapsiz? Bu yilgi konsert dasturimizda duetlar yo'q, duetlar bo'lgani yo'q. Endi bitta kutilayotgan mehmon san'atkorlarimiz, o'zi biz duet kuylagan mehmon san'atkorlar kelyapti, tabriklab kelishyapti. Ular bilan o'sha muxlislarga o'sha bir kuplet, yarim kuplet yoki to'liq o'sha birga kuylagan yoki birga aytgan qo'shiqlarimizni ijro etib beryapmiz. Lekin yaqinda repetitsiya jarayonida aytgandingizki, Yulduz Usmonova bilan duet bo'lishi mumkin. Ularni mualliflik qo'shiqlarini siz kuylaganingiz uchun. Endi men o'shanda aytganimda ham aytgandimki, agar Yulduz opam o'zlari tashrif buyursalar, biz xursand bo'lamiz deganmiz. Endi tashrif buyurish buyurmasligi bu Yulduz opamni o'zlariga ishlariga bog'liq, xizmatlariga, safarlariga bog'liq bo'lgan masala bo'lgani uchun xizmatlarda yurgan paytiga to'g'ri kelib qolgan bo'lgani uchun biz bunga hech qanaqa e'tirozimiz ham yo'q, hech qanaqa xafagarchiligimiz ham yo'q. Bizga duolarini berganlar, biz uchun xursandlar, oq fotiha berganlar, omad yor bo'lsin deganlar. Shuning uchun biz kelsalar xursand bo'lamiz deganmiz, kelmasalar xafa bo'lamiz demaganmiz. Ijod mahsullaringizdan retro taronalar ham o'rin olganmi yo'qmi bugun sahnada retro taronalarni ham eshitamiz? Aynan, aksariyat bugun qo'shiqlarimiz shu yarimi, qo'shiqlarimizning yarimi shu retro taronalardan tashkil topgan. Chalgan tirik jonli kuyini boshladim qo'shiq ichida aylanar bir to'p farishta jimgina ko'k ilining bekasi oy ham qaraydi jimgina jim tirik Hurmatli ziyorat tomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, haqiqatan ham 20 yillik yubileyga mos va xos konsert bo'ldi. Konsert dasturiga tashrif buyurgan har bitta muxlislar go'zal va diltortar taronalardan mazza qilib bahramand bo'lib ketishdi desam, yanglishmagan bo'laman. Biz esa sizlarga eng yaxshilarini taqdim etishda davom etamiz. Musha, le, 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 le. Ha, le, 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 le.
Yaqindagina yangi ijod mahsulini muxlislariga taqdim etgan xonanda Ulug'bek Yo'lchiyev yana yangi tarona ustida ish olib bormoqda. Ijodkorning Mayin Esar Shabboda nomli taronasi omma orasida yaxshigina trendga chiqdi va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan ham iliq qarshi olindi. Qo'shiqchining yangi taronasi ham xuddi oldingi musiqasining yo'nalishida ijro etilgan. Ijtimoiy tarmoq ma'lumotlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, xonandani Hindistonning eng kassabop filmlaridan biri Janob 420 kinosidagi Raj obrazida ko'rishimiz mumkin. Hozir esa xonandaning yangi ijod namunasidan video parchani namoyish etamiz. Gözler bece ah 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 Kınça şirin sen ah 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 Kınça şirin sen Esen are tane gemme ah Kınça şirin sen ah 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 Kınça şirin sen ah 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 Kınça şirin sen Esen are tane gemme ah Kınça şirin sen Xorazmcha qo'shiqlarga qiziqadiganlar ekran qarshisiga yaxshiroq va yaqinroq joylashib oling. Sababi hozir aytadigan yangiligimiz sizlarni bee'tibor qoldirmaydi degan umiddaman. Ayol xonandalar orasida juda ham faollik bilan ijod qilayotgan Gulinur nafaqat qo'shiqlar sonini orttirib bormoqda, balki boshqa xonandalar bilan ham duetlarni ijro etib bormoqda. Bu galgi duet esa ko'plab tomoshabinlar e'tiboriga sazovor bo'lgan yosh va iste'dodli ijodkorlardan biri Boburbek Arabbayev bilan hamkorlikda ishlangan. Xonandalarning aytishiga qaraganda tez kunda taronaning to'liq variantini klipi bilan birga namoyish etishini ma'lum qilgan. Unga qadar esa ijtimoiy tarmoq tasvirlariga e'tibor qaratamiz. Bir nechta dasturimiz avval xonanda Muhammad Ziyoning yangi tarona ustida ishlayotgani haqida xabar bergan edik. Qahramonimizning yangi ijod mahsuli Malikam deya nomlanib, bugungi kunda ushbu qo'shiqqa klip olinmoqda. Ijtimoiy tarmoqdagi tasvirlarga asoslanib aytadigan bo'lsak, klipda barchamizga tanish bo'lgan aktyor, aktrisa, qolaversa, blogerlar ham ishtirok etishgan. Klipning yo'nalishi esa biroz retro ko'rinishga o'xshab ketadi. Ana endi taronadan bahramand bo'lishingiz mumkin. Tez kunda Malikam taronamizning klipi va biz klip jarayonidamiz. Shahlo ko'zli Malikam, sog'indim seni erkam. Orzuyimda san erkam, qaylarda san ayt Malikam. Shahlo ko'zli Malikam, sog'indim seni erkam. Orzuyimda san erkam, qaylarda san ayt Malikam. Navbatdagi musiqiy yangiligimiz ham xorazmlik ijodkor tomonidan taqdim etilish arafasida turibdi. O'z auditoriyasiga ega bo'lgan latofatli va maftunkor xonandalardan biri Xulkar Abdullayeva sokin yo'nalishda ijro etgan yana-yana deb nomlangan taronasini chiqarish istagida ekanligini ijtimoiy tarmoqlar orqali aytib o'tdi. Xursandchiligimni muxlislarim bilan bo'lishish maqsadida Instagram sahifamga yangi ijod namunamdan qisqa parchani kuylab joyladim deya ta'kidlab o'tgan. Ayni daqiqalarda esa taronaga baho berishingiz mumkin. Sog'inganim bilmading, yo nazarga ilmading. Bir bor yo'qlab kelmading, bedor bo'ldim yana-yana. Aslingni qo'msay berib, tunlar yig'lay berib, har kuni izlay berib, manzor bo'ldim yana-yana. Kechirgan qasamlardan, istamlar alamlardan, ishongin bu g'amlardan.
So'nggi paytlarda ketma-ket premyera taronalarini muxlislarga tuhfa etib kelayotgan ajoyib ovoz sohibalaridan biri Jasmin navbatdagi qo'shig'ini chiqarmoqchi ekanligini Instagram sahifasida ma'lum qildi. Ijodkorning yangi qo'shig'i muxlislarga manzur kelgan ko'rinadi. Ijtimoiy tarmoqqa joylangan postning kommentariyasiga e'tibor beradigan bo'lsak, taronaning to'liq varianti qachon chiqadi degan savollarga to'lib ketgan. Tez kunlarda ushbu tarona ham telefoningizdagi musiqa albomidan joy oladi. Hozir esa kuydan qisqa parchani namoyish etamiz. Marhamat. Manda boshqa sevganim yo'q, o'zgasiga toqatim yo'q. Bugun ko'chaga chiqqanim yo'q, uyda seni kutdim yana. Ko'chada xursanamlar ko'p, lekin jonim sendan ko'nglim to'q. Xabar olib turgin mandan xo'p, sog'indim seni yorim mana. Mana mana yorim mana, kel bir erkalay seni. Mana mana yorim mana, boshqacha senda. Mana mana yorim mana, kel bir erkalay seni. Mana mana yorim mana, boshqacha senda. Hurmatli teletomoshabinlar, buguncha dasturimizdan o'rin olgan shou biznes yangiliklari shulardan iborat edi. Ko'rsatuvimizni Yoshlar telekanalining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalaridan ham bemalol kuzatib borish imkoniyatiga egasiz va u yerda o'zingizni fikr va mulohazalaringizni ham yozib qoldirsangiz bo'ladi. Keyingi dasturlarimizda yana sog'omonlikda didorlashguncha o'zingizni ehtiyot qiling.